Kayfi deguncha 974 ta qilib qo'yibman men. O'lib qolmay devdim a, 46 marta o'ldirdi la'natlar. Bila, Jasurbek uzubiga xush kelibsizlar. Voy. Ana o'ldirishini qara. Bitta kill qilaman desang, bittasi o'ldiradi. Nechta kill bo'ldi, aka? Nechta kill? 974 ta haliyam. Ay, 975 ta qiling. Kelsalik joyimiz bor. Beli deydi. Baribir o'ldiraman. Shular yutaman. Qo'rqib ketdim, bile. Bo'ldi. 978 ta kill. Oh, mana. Yo'q, qaysi uyqudan ketdim? Qanday men ajomni oldi, keyin men anaqani oldim. Kuysa. Kitobni oldi. Kuysa bo'ladi. Qo'lingga qo'yag'im. Bu video qiziq chiqadi. Shu 979 ta. Hamma ответ. 980 ta qilsak. Sal qoldi bilganingizda. 1000 ta kill bo'ladi hozir, qarang. Oting. U joning chiqib ketdimi? 96 ming. Men baribir o'ldiraman paytlari. 989 ta, 991 ta kill. Yaxshi. Obunachilar, 1000 ta, 1000 ta. Aka, 1000 ta. Давай, Давай, 1000 ta kill bo'lishi qo'llab kerak, 1000 ta kill. quvvatlaysizlar. 1000 ta obunachi bo'ladi. 999 ta. Shuni sizlar uchun borku. Sizlarga uchun harakat qilyapmiz. Pichoqda kill qilaman. Baribir qilichdan kill qilaman, mana qarab turinglar. Sizlar uchun bitta killni. Kallasini solsangiz o'ladi. 1000 ta kill bo'lsa, iltimos. 1000 ta kill. Aka, 1000 ta kill. 999 ta. Tezroq, tezroq. Tezroq, tezroq. Давай. Buyog'iga. Bittasini shuni o'ldiraman bo'ldi. Sen o'lib qolasan. Baribir bitta o'laman. Ihiha. O'ldiring pistoletni. Yo. Pichoqni o'ldiraman, pichoq. Ya, qilich. Pichoqmi, qilichmi, menga похуй, pichoq kesadigan bo'ldi. Nima yap? Iya. Tavba qildim. Nima bunaqa Ke, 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 bitta o'ldirib, bitta o'ldirib, ke, ke. Qanchalik bo'lamiz? Esa bo'lamiz. O'ldiring. Aka, uchinchi pistolet o'ldiring. Ular Yo'q. ko'p kishi. Jon qancha 100 shuni? ta kill qiladi bular hozir. Menga похуй. Bular 1000 ta kill. Qarab turinglar baribir. Ke. Ot. O'lib qolsa ekanman yetgancha keyin. Pichoq o'ldiraman. Pichoq o'ldirmayman sizlar uchun. Xafa bo'lishi yo'q lekin. Xafa bo'lishi yo'q. Avtomatda o'ldiraman. Oddiy bir мусорка avtomatda. Мусорка. Katta uni shuni Chiqib oling, aka. Долбоеб. 1000 ta mana. Молодец. Xayr. Xayr, Obunachilar. obunachilar. Keyingi safar 1000 ta 28 ta. Shu 1000 ta kill borku, obunachilar bo'lishi kerak. 1000 ta kill obunachilar. Iltimos sizlarda. Xayr.